Shu beshta obunachimizni karta yoki telefon nomerlariga pul o'tkazib beramiz, do'stlar. Sizlar ham agar mana shunaqa o'yinda qatnashmoqchi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. O'yin shartlari juda oddiy: kanalga obuna bo'lasizlar va oxirgi chiqargan videomga layk, komment yozib ketasizlar faqatgina, do'stlar. Videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar. Faqatgina shu. Do'stlar, barchaga, do'stlar, mana shu videomiz 93 ming, почти 94 mingga yaqinlashgani munosabati bilan obunachilarimiz ichidan tanlab to'rttasiga 5000dan pul tashlab beramiz, do'stlar. Xo'p, bo'lmasam qani topamiz? Так, bunaqa o'tkazamiz, o'tkazamiz, o'tkazamiz. Bu yog'iga yo'q. Xo'p, mana Ronaldo muxlislari degan to'rtta layk kelgan ekan. Shu akamizga 5000 tashlab beramiz. Xo'p, yozib qo'yamiz bunga. Xo'p. Karta yoki tel nomering Xo'p, mana yozamiz. 5000 tashlayman deb yozdim. Bitta ketdi уже. Xo'p, like bosib qo'yamiz. Xo'p, qani bo'lmasam, endi yana boshqasini topamiz. Xo'p, endi pastroqga tushamiz. Bu ham 500 nechtadir like bo'lib ketgan, do'stlar. Xo'p, ikkinchisi va ikkinchisiga, xo'p, mana Barselona baribir zo'r degan mana shu nimaga yozib qo'yamiz. Xo'p. Yozgan paytimda, do'stlar, videoni to'xtatib turaman. Mana bunga ham yozdik, do'stlar. Xo'p. Like bosib qo'yamiz. Qani endi yana bittasini topamiz. Xo'p. Voy, hozirgina skrinshot qilmabman mana. Xo'p, keyin topib olamiz. Xo'p. Endi yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga. Xo'p, Visca Barsa degan mana уже like bosgan ekanman o'zim. Xo'p, Visca Barsa deganga ham yozamiz. Videoni to'xtatib turamiz. Xo'p, bunga ham ketdi. Endi yana pastga tushamiz. Xo'p, va bu oxirgisi, do'stlar. Xo'p, qaytamiz yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga va yuqoriga va pastga. Xo'p, mana bu yoqdan. Xo'p. Ushladim mana. Mana shu normal narsa yozmaganlaru, lekin shularga tashlab beramiz. Xo'p, to'rtinchisi bu. Xo'p, do'stlar, mana уже to'rtinchisi. Agarda kimga do'stlar, mana shu hozirgi qo'yadigan videomda nima kommentariyasiga qancha ko'p yozsanglar, yutish ehtimollaring shuncha ko'payadi, do'stlar. Videoni saqlanib qilib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda, do'stlar, yana 4 ta odamni topamiz va o'shalarning kartasiga yoki telefon nomeriga 5000 5000 tashlab beramiz, do'stlar. Agar videolarimiz yuksalib borsa, do'stlar, 5000dan ko'taramiz narxni. 10 000, 15 000 shunaqa qilib ko'tarilib ketaveradi, do'stlar. Qani bo'lmasam hammaga omad. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Onlayn daromad kanali, do'stlar. Mana 1120 ta bo'ldik, do'stlar. Mana shu agar monetizatsiyaga ulaydigan bo'lsak, do'stlar, hozir 1,5 ming soat yig'ilgan, yana 2,5 ming soat yig'ilgandan keyin, do'stlar, 1 millionlik o'yin o'tkazamiz. O'shangacha kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.